Soddalashtiring ekan, kelinglar ikki xil usulda yechaylik. Birinchi, kichkina x ta. Endi ikkita shart bilan yechamiz. Nimani qo'ysak, umumiy x ga teng bo'ladi, ya'ni assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. DTM 2022 testlar tahlilini davom ettiramiz. 151-chi masala. İkta aylana va bitta to'g'ri chiziq ko'pi bilan nechta nuqtada kesishadi? Video derslerimiz ko'pchilik abituriyent va maktab o'quvchilariga yetib borishi uchun like va izohlar bilan qo'llab-quvvatlang. Ilmni targ'ib qilish yaxshilik belgilaridandir. Demak, ikkita aylana kesishtiradigan bo'lsak, ikkita nuqtada kesishadi. Mana bitta nuqta, ikkita nuqta. Endi to'g'ri chiziqqa ham o'tkazamiz mana. To'g'ri chiziq har bitta aylanani 2 marta kesadigan bo'lsa, jami masalan nuqtalarni yozib chiqadigan bo'lsak, A, B, C, D, E, K 6 ta nuqtada kesishadi. Jami kesishadigan nuqtalar soni 152. Bunga o'xshaganini yechganmiz. 2 ta chekkadagi kaos bilan o'rta kaoslarni ko'paytirib olamiz, keyin o'xshashlikni belgilab yechamiz. 153-chi. Mana funksiya berilgan. F'1 ni topishimiz kerak. Yoki hosilla olgandan keyin funksiyaning bir nuqtadagi qiymatini topishimiz kerak. Oldin funksiyani o'zini hosil qilib olamiz, ya'ni mana buni ichi x bo'ladigan holat. Ya'ni logarifm uch asosli x-1. X ni o'rniga mana shu yerda nimani qo'ysak, umumiy x ga teng bo'ladi. Ya'ni x ni o'rniga shunday fx ni qo'yadigan bo'lsak, logarifm 3 asosli fx minus 1. Natijada bizda x hosil bo'lsin. Daraja bo'yicha yuramiz. Demak, bundan fx minus 1 teng 3 ni x-inchi darajasi. Bundan fx teng 3 ni x-inchi darajasi plus 1. Mana shuni mana bu yerga qo'yadigan bo'lsak, mana e'tibor beringlar. 3 ni x-inchi darajasi plus 1 birlar ayrilib ketadigan bo'lsa, logarifm 3 asosli 3 ni x-inchi darajasi umumiy x ga aylanib qoladi. X daraja oldiga tushsa, logarifm 3 asosli 3 1 ga teng bo'lib qolishligidan. Demak, fx funksiya hosil bo'ladi bizda. Qanday bo'lishini aytdim. Endi x ni o'rniga mana shuni qo'yamiz mana. 3 ni x plus 1 umumiy kvadrat minus 8 ko'paytirilgan 3 ni x plus 1 3 ni x-inchi darajasi plus 1 plus 3. Mana fx funksiyasi ko'rinishi. Buni soddalashtiradigan bo'lsak, demak 3 ni 2x-inchi darajasi mana bu yerda 2 langani, demak 8 ayiradigan bo'lsak 6 ko'paytirilgan 3 ni x-inchi darajasi 1 ni kvadrati 1 4 minus 4. Mana fx funksiyasi. Endi hosil oladigan bo'lsak, f'x a darajasi x bo'yicha olsak, a darajasi x natural logarifm a ko'paytirilgan mana darajaning hosilasi. Demak, a darajasi x natural logarifm a ko'paytirilgan mana buning hosilasi 2 bo'ladi. Endi 2 ni mana bu yerga yozib qo'ysak ham bo'ladi, 2 ko'paytirilgan deb. Bu holda demak minus 6 ko'paytirilgan 3 darajasi x ning hosilasi 3 darajasi x natural logarifm 3. Mana buning hosilasi 0 ga teng. Endi mana shunga 1 ni qo'yib yuboramiz. 1 ni qo'ysak, demak mana bu yerda bo'ladi bizda 9 18 natural logarifm 3 minus mana bu yerga qo'yadigan bo'lsak, bu ham 18 bo'lar ekan. 18 natural logarifm 3 va 0 degan qiymat kelib chiqadi. 154-chi yoza olamiz. Soddalashtiring ekan, kelinglar ikki xil usulda yechaylik. Birinchi, buni demak a plus buni kubi bo'yicha ochamiz. Qaysisi buni a minus buni kubi bo'yicha ochamiz. Birinchi usul. Birinchi sonning kubi 3 ko'paytirilgan birinchi sonning kvadrati ikkinchi sonning o'zi.
plus 3 köpeltirilgen birinci sonunu öz ikinci sonunu kvadratı plus ikinci sonunun kubu. Şimdi kelimeler meyli kaos diye yazaylık. Minus. Bana buraya kubge aşıramız. Birinci sonunun kubu. Minus 3 köpeltirilgen birinci sonunun kvadratı ikinci sonunun özü. 3 köpeltirilgen birinci sonunun öz ikinci sonunun kvadratı. Minus ikinci sonunun kubu. Bana. Şimdi kaos açıp çıkalımız. 27 plus 27 x plus 9 x kvadrat plus x kub. Bana bunu minus tasar kıldırsak. Minus 27 plus 27 x minus 9 x kvadrat plus x kub. Bana şimdi 27 ile ayrılıp giderken 27 x 27 x bo'ladi mana 9 x kvadratlar ham ayrilib ketarkan. Mana bular bor ekan. U holda bizda demak 2 x kub plus 54 x degan natija qoladi. Ana endi ikkinchi usul. Kub bo'yicha ikki qavsga ajratamiz. Birinchi son deb qaraymiz. Buni minus bunu ikinci son deb qaraymiz. Demek, onda birinci son minus ikinci son. Mana. A minus B. İkinci qavsda. Birinci sonning kvadratı plus birinci son köpeytirilgen ikinci son plus ikinci sonning kvadratı. Kaos açadigan bo'lsak, demek mana bu. Üçle ayrılıp getip mana bir yerde 2x bo'lib qolarkan. Birinci kaosda içi. İkinci kaos. 9 plus 6x plus x kvadrat. Mana bunu kvadratga oshirdik. Buna kvadratlar ayırması. 3'nin kvadratı minus x'nin kvadrat. 9 minus x kvadrat. Mana bu 9 minus 6x plus x kvadrat. Ana endi birinci kaosun neticesini yazak olaman. Özünü bana bu ayrılıp giderken bana. X kvadratla ayrılıp giderken 6x'ler ham ayrılıp giderken. Demek bizde kalırken x kvadrat plus 3'te 9 var iken 27. Kaosunu açadigan bo'lsak 2x kub plus 54x degan natija kelib chiqadi. 155-chi o'xshash ekan. 154-chiga 156-chiga o'tamiz. Demak, mana bu modulda chiqadi. -x -12 kichkina x ta. Endi ikkita shart bilan yechamiz. X katta yoki teng 0. Mana modulga shart beryapmiz. Bularga aloqasi yo'q, adashtirmaslik kerak. Mana agar modul ichidagi son katta yoki teng 0 yoki nomanfiy bo'ladigan bo'lsa, o'zi yoziladi. Mana -x -12 kichkina x ta. X katta yoki teng 0. Mana buni soddalashtiradigan bo'lsak, mana x ni ayirib ketar ekan. X katta -12 dan. Demek her ikkalasidan e'tibor beringlar. Kechiktiramiz. -12 0. 0 dan katta. -12 dan katta. Bu holda 0 dan -2gacha bo'ladi. Bu holat. X 0 dan kichkina deydigan bo'lsak, u holda minus ta'sir qildirsak, -x -x -12 kichkina x ta. X kichkina 0 dan. Hammasini bu tomonga o'tkizsak, 3x katta -12 dan. X kichkina 0 dan. X katta -4 dan. Demek -4 0. 0 dan kichkina. -4 dan katta. -4 dan
0 geçe bo'ladi. Endi javoblarni olib kelib birlashtiramiz. Minus 4 dan 0 geçe, 0 dan cheksiz 2 geçe bo'lsa umumiy yechim. Minus 4 dan cheksiz 2 geçe ko'rinishda bo'ladi. Endi 157-ga e'tibor beringlar. U ham xuddi shunga o'xshab yechilar ekan. 158-chi logaritmik tenglama. Demak, mana bu yerda aniqlan sohaga olib qo'yamiz. X 0 dan katta hamda x 1 ga teng bo'lmasin. Daraja bo'yicha yuramiz. 10-yildiz ostida 4 teng x darajadan 0.2. Endi mana bu 1 ga aylantirish 2 tomonni 5-chi darajaga oshiramiz. Mana bunday. Bu holda mana bu demak mana bunday bo'lsin. Mana bu x bo'ladi bizda. Yoki x teng 10-yildiz ostida 2 ning 10-chi darajasi. Yoki x ning qiymati 2 ga teng bo'ladi. Demak bizda adashmasam yechimni o'zini so'rayapti. Yechim 2 ga teng bo'ladi. 159 ga o'xshaganini yechganmiz. 160 ga o'xshaganini ham yechganmiz. 161 ga o'xshaganini ham yechganmiz. 162, 163 ga o'xshaganini ham yechganmiz. 164 ga o'xshaganini ham, 165. Oldingi videolarimizni ko'rishingiz mumkin, chunki bu yerda takrorlanyapti yoki o'xshash yoki aynan bir xil misollar. 166-ga ham o'xshaganini yechganmiz, 67-ga o'xshaganini ham yechganmiz, 68-ga o'xshaganini ham yechganmiz. 169-da davom etamiz. Demak, buni 153-chi misolga o'xshatib yechsak ham bo'ladi. Ya'ni x o'rniga fx qo'yib, e'tibor beringlar. Sinus 2fx ni x ga tenglashtirsak, x ning qiymati arcsinus x taqsim 2 bo'ladi. O yo'lda esa ancha uzoq ketadi. Endi buni boshqa usulda yechamiz va 153-ni ham xuddi shunga o'xshab yechishni o'zingizlarga mustaqil qoldiraman. Hosil olamiz ikki tomonda, e'tibor beringlar diqqat. Buni hosilasiz. F' sin 2x. Ko'paytirilgan murakkab bo'lgani uchun sin 2x ni hosilasiz. Ko'paytirilgan 2x ni hosilasiz. Mana chap tomonni hosilasiz. Murakkab funksiyaligidan teng. Buni hosilasiz. 3x kvadrat minus 6x plus 2022. Demak, bundan f' sin 2x teng. Mana bunday bo'ladi. X 3x kvadrat minus 6x plus 2022. Demak, mana buniki kosinus 2x, mana buniki 2 kosinus 2x. Ana endi funksiyani o'ziga 0 ni qo'ysak. Mana bu yerga 0 qo'ysak ham bo'ladi. F 0 bo'ladi. Javob 0 bo'lar ekan. Endi hosilaga 0 ni qo'yamiz. Demak, hosilaga 0 ni qo'yadigan bo'lsak, mana bunga 0 qo'yamiz. Bu holda mana bu 0 bo'ladi, f' 0. Mana bu tomon 0, 0, 2022. Mana kosinus 0 ga 1 ga teng, oldidagi 2 bilan 1011 bo'ladi. Demak, f 0 bilan f' 0 ni yig'indisi 1011 ga teng bo'lishini ko'rishimiz mumkin. 170-chi funksiyaning monoton o'sish oralig'ini topamiz. Mana funksiya berilgan. Hosil olamiz. Hosilani katta 0 deb yechamiz. O'sish oralig'ini topish, monoton o'sish oralig'ini topish uchun. Hosilani bo'linma bo'yicha olamiz. Demak, 5x ning hosilasi ko'paytirilgan maxrajning o'zi minus 5x ning o'zi ko'paytirilgan maxrajning hosilasi. Mahrajda esa
mahrajının kvadratı. Mahrajda ifadenin anıqrağı. Şimdi saddalaştıramız. Xasiyalarda 5 keteyim. Bu köpətirədə gəm olsak 5x kvadrat plus 20. Demek bana bunun xasiyalası 2x bolsa minus 10x kvadrat. X kvadrat plus 4 kvadrat. Saddalaştırılık. Mana ton o'sadigan katta 0 deb yechamiz. Mana endi, demak bu har doim musbat tashlab olsak ham bo'ladi mahrajni. Surat o'zini yechsak ham bo'ladi. 171-ga o'xshaganini yechganmiz. 172 ni ham, 173, 174 ni ham o'zingizga qoldiraman. 175-chi masalani yechishda 67-chiga qaranglar, ana shu yerda yechilgan shunga o'xshagan masala. 176-chi burchakning ikkita tomoni bilan yuzi berilgan. Uchinchi tomonni topishimiz kerak. Demak, mana 176-chi. Ikki tomon 78. Uchinchi tomonni topishimiz kerak. Yuzi 14 ga teng deyapti. Ikkita formuladan foydalanamiz. Birinchi formula. Mana bu yer alfa burchak bo'lsin. ST 2'den 1 A, B sinus alfa. İki tomon ve ular arasındaki burçaki yordamida yüzden topuş. Bundan 14 2'den 1 7 köpaytirilgan 8 köpaytirilgan sinus alfa. Demek bundan sinus alfa. İkiden bir. Mana endi e'tibor beringlar bu yerda. Endi burchak aytilmagan, o'tkir yoki o'tmasligi aytilmagan. 30 gradus bo'lishi ham mumkin bu yerda yoki 150 gradus bo'lishi ham mumkin. Yoki kosinus alfa mana shu yerda. Plus minus. Demak, (+3)/(2) bo'ladi. Mana. Endi demak x kvadrat teng 7 ni kvadrati plus 8 kvadratı, minus 2 köpaytirilgan, 7 köpaytirilgan, 8 köpaytirilgan kosinus alfa. Bunda x kvadrat. Mana demak 49, mana bu 64 bizda minus mana bu 112 köpaytirilgan plus minus (+3)/(2). Bu holda x teng (+)da demek mana bu 113 plus minus 56 (+3) bo'ladi bizde. Eğer o'tkir burchak deydigan bo'lsa minusligi, o'tmas burchak deydigan bo'lsa plusligi bo'ladi. Demek bu yerda o'tkir burchak nazarda tutilib bitta javob berilgan. (+) 113 minus 56 (+3) ko'rinishda berilgan ekan javob. 177-chi. Yozamiz. Demak, hosilni olib 1 ni qo'y deyapti bu yerda. Hosil olamiz. A ko'paytirilgan y darajasi 2x. Ko'paytirilgan 2x ni hosilasiz. 2a y darajasi 2x plus b. Endi hosilaga 1 ni qo'yamiz. 2a y kvadrat plus 1. Mana 1 ni qo'ydik. Shuni tenglashtiramiz. Endi ayniyat e'tibor beringlar. Mana y kvadratlar teng, oldidagi koeffitsient teng bo'ladigan bo'lsa 2a 4 ga teng, bu 5 ga teng. Bundan A'nın kıymeti 2'ye, B'nin kıymeti 5'ye teng. Şimdi bizden A plus B soruluyup gelirken A plus B 7'ye teng bo'ladi. 178'ye okşayken geçkenimiz
179-ga o'xshagan ham yechganmiz. Burish haqida demak minus bo'ladigan bo'lsa, soat strelkasi bo'ylab boramiz. Yoki 360-ga karal qismini ayirib tashlash ham bo'ladi, soddaroq bo'ladi. Musbat yo'nalish bo'lsa, soat strelkasiga teskari boramiz. Soat yo'nalishiga. 180-da chizmaga e'tibor beringlar. Demak, hosilani 0 ga aylantiradigan qiymatlar funksiyaning minimum maksimum nuqtalari bu. Demak, bu yerda 7 ta maksimum nuqta bor, 7 ta minimum nuqta bor. -15 u 14 oralig'ida. Jami 14 ta bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.